Ana endi qo'lni qo'lga berib, birgalikda mana shu fayozani ham jarlikdan olib chiqamiz. Hozir avtohalokatga uchragan bir yigitni olib kelishgandi. Voy, nima? Qanaqa avtohalokat? Nimaga Ahror akaga telefon qilaverasiz? Boshqa telefon qilmang. Men senga erimni chaqir dedim. Balki sen o'zing Solihani ataylab yashirib, meni bo'ynimga qo'ymoqchi dursan. Mayli. Borsam borib qolay. Sizlarga insof bergan uchun bo'lsin. Mayli. Yuring. Qani yuring bo'lmasa ko'ramiz. Yuring. Assalomu alaykum oyijon, yaxshi o'tiribsizmi? Ha, rahmat. Rahmat bolam. Sizga issiqqina choy damladim. Mana ko'k choyi. Rahmat. Mazam bo'lmayapti degandingiz. Ha. Biroz mazam bo'lmay, ertalab namozimga ham tura olmadim. Hozir bir nima yeb olay. Keyin qazosini o'qib olarman. Xo'p oyijon. Ko'k choydan iching. Rahmat, bolam. Rahmat. Biroz o'zimga keldim. Endi bu yog'i qarichilikda. Odam tez-tez kasallanib turar ekan. Nimadir gapingiz bormi kelin? Haligi bir masala bo'yicha gaplashmoqchi edim siz bilan. Gapiring. Nima masala ekan? Shu Muharramxon haqida gaplashmoqchi edim. Qo'ying kelin. Shu haqda umuman gaplashgim kelmaydi. O'zi bolam bechora necha yildan beri aybsiz aybdor bo'lib yuribdi. Yo'q, oyijon, bu yerda boshqa gap bor. Qanday gap ekan? Yana birov uni kelin qilmoqchimi yo sizdan surishtirishdimi? Men haligi Muharramxonni akamga olib bersakmi degandim. Alo. Assalomu alaykum oya. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. O'zing yaxshimisan, bolam? Yaxshi, rahmat. Biror gap bo'ldimi? Bunaqa vaqtli qo'ng'iroq qilmasdingiz? Uyga tez yetib kelgan. Senda juda ham muhim gapim bor. Tinchlikmi, nima gap? Ertalabdan chaqiryapsiz. Sababini uyga kelganingda bilasan, o'g'lim. Oya. Yoki sizni mazangiz bo'lmayaptimi? Shifokorga olib borish kerakmi? Yo'q, mazam yaxshi, joyida. Gapni cho'zmasang-chi, uyga kelgin tezroq. Oyimga nima bo'ldi ekan? Opa, mana O'rinoy opa keldilar. Kelsinlar, kelsinlar. Xo'sh, opajon. Ha, so'ragan ekansiz. Shunday. Bilasizmi? Men birovdan qarzdor bo'lib qolishni xohlamayman. O'sha kuni men sizga aytgan edim. Men bilan o'ynashmang deb. Voy, bu nima deganingiz? Axir bular mendan uzr so'raydi deb olib chiqqandingiz-ku. Men sizning gapingizga ishonib chiqqandim ko'tepaga. Kim? Voy. Men. Men uzr so'raymanmi? Men senda qallardan ikki dunyoda uzr so'ramayman. Ey. Menga qara. Qanaqa uzr?
Negacı? Baskın ne? Men bilan oynaşma. Qoy var. Siz bilan oynaşganni cazası şu. Tushunyapsan mı? Xudoyim cazoyini bersin senlere. Senlere ayol misanlar? Oçra vazina qarı kampir. Undan ko'ra uyingda tinchgina o'limingni kutib o'tirmaysanmi? Xudo olsin senlere. Agar yana bizni g'ibat qiladigan bo'lsang, seni soq qoldirmayman. Opa yuring. Ayo, yaxshimisiz? Ovozingni o'chirib yur. Agar birovlarga biz haqimizda miq aytadigan bo'lsang, joningni omon qoldirmaymiz. Tushundingmi? Yo'qol. Sen bilan ham hali gaplashamiz. Yo'qol. Opa, ketdik. Sen mendan ko'rasan. Ket, yo'qol. Militsiya chaqirish mumkin. Ayo, yaxshimisiz? Yuring. Yuring. Qo'ling singurli. Yomon urmadimi? Nima? Axir akayiz xotin qo'yib yuborgan, yoshi ham 40 ga yetib qolgan, kap-katta erkak-ku. Endi mana guldek qizim kelib-kelib sizni akayizga teng bo'lib qoldimi? Oyi, xafa bo'lmang iltimos. Bu haqida hali hech kimga gapirmadim. Avval o'zingizni oldingizda o'tmoqchi edim. Kelin, bu gapni bir marta aytingiz, qaytib tilingizga olmang. Axir siz qizimni qanaqaligini yaxshi bilasiz-ku. Nega uni akangizga ravo ko'ryapsiz? Nima qipti, oyi? Anchadan beri sovchi ham kelmay qo'ydi Muharramxonga. Yolg'iz o'tmasin dedim-da. Keyin odamlar rosa ham gapsiz qilyapti. Qizim, xavotirami? Mani qizim yolg'iz o'tmaydi. Xudo xolasa, mani qizimni ham tengi chiqib qolar. Siz tavba deb o'tiring. Oldingizda qiz va o'g'illaringizni o'stiryapsiz. Hali ularning taqdiri nima bo'ladi, Xudo biladi. Oyi, men sizni o'ylab gapirgandim. Qolaversa, akam ham yomon odam emas. Muharramni uzatsangiz, tinib o'tirasizmi degandim. To'g'ri. Yomon odam emas. Lekin hech qayerda ishlamaydi. Keksa onasini nafaqasiga kun ko'rib yuradi. Shundaymi? Bu gapingizni Muharram eshitmasin. Juda qattiq xafa bo'ladi. O'rgildim sizdan, kelindan. Oyjon? Tavba qildim. Yaxshilik ham yoqmaydi. Assalomu alaykum, oyi. Va alaykum assalom. Ke bolam? Yaxshimisiz? Rahmat. O'zing yaxshimisan? Rahmat. Tinchlikmi, oyi? Tinchlik. Hammasi joydami? Rahmat, yaxshi. Nabijon qayerda? Nabijon ishga ketdi, bilasan-ku. Doim bog'li chiqib ketadi. Uni ham ishi ko'pdi. Nabijon opamning o'g'li bo'lsa ham, o'zimni ukamday menga mehribon. Doimo qo'ng'iroq qilib yoki bo'lmasam yonimga kelib qol ahvol so'raydi. Ha, Nabijon shunaqa mehrli, oqibatli. Lekin sen nimaga oylab oningdan xabar olmaysan? Oyi, bilasiz-ku, ishim juda ham ko'p. Hozir chet ellik hamkorlar bilan ishlayapmiz. Shunga vaqtim ziqroq, oyi. Ikki baravarga ish ko'paygan. Mayli ishing ko'paysin. Puling ham ko'paysin. Lekin nima uchun ikkinchi marta uylamoqchisan? Eshitimcha kelinni bolalari bilan uydan haydab yuboribsan. Sizga bu haqida kim aytdi, oyi? O'zing-ku, olis qishloqdan kelgan bir soddagina qizga o'ldim, kuydim deb uylangan eding. Bolam, olis ishni ishi qiyin degandim. Qo'y shu qizga uylamagin degandim, meni eshitganmiding? Nega endi sanobarni uydan haydaysan? Sanobarni o'zingiz hech qachon yoqtirmagansiz-u. Qishloq xotiningni olib ket, ko'zimdan yo'qot degansiz. Oxiri mana boshqa uy olib, alohida yashadik.
Yoqtirsam, yoqtirmasam, u meni ikkita nevaramning onasi. Nega ularni ko'chaga haydaysan? Oyi, sizga bu xabarlarni kim aytdi o'zi? Qizing aytdi. Qizim? Qani u? Qizing shu yerda. Biznikida. Kecha nima bo'lganini bilsang, hayron qolasan. Xo'sh. Nima bo'ldi? Kecha kechqurun Nabijon ishdan kech qolganiga ko'chaga chiqqandim. Darvoza ochiq edi. Xo'p. Hech qayerga og'rimayaptimi? Voy. Voy, nima bo'ldi? Voy, xudoyim. O'tiring. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Voy, o'lmasam kim qildi buni? Voy. Suv olib kel, Shahina. Hozir. Xudoyim. Nima bo'ldi? O'rnayapti? Izrohat bilan sheriklari ertalab ko'rganimda bu yerda turmanglar. Ha? Bu yerda turganinglarni militsiya ko'rsa olib ketadi dedim. Mana. Ha? Voy ifloslari. Voy. Voy. Shoshmay tursin hali. Men bu atrofda o'sha izrohatni qorasini butunlay o'chirtiraman. Shunaqa qiling, opa. Ularni qorasini o'chirtirish kerak. Qarab o'qigan ishini. Voy topa qildim. Alo. Sharofiddin aka? Voy, bu uchastkamizda qachon tinchlik bo'ladi aka? Men Pokiza shirkatining direktori bo'laman. Izrohatlar bugun yana bitta xodimamizni urib ketishibdi. Yo, bularga siz qachon chora ko'rasiz? Xo'p, bo'lmasa hozir boraman. Rahbar. Toba. Qo'ying, ular bilan olishmang. Sizga yana biror zarar yetkazishmasin. Qo'ying. Yo, opa, bulardan qo'rqish kerak emas. Qarang, kop-katta xotinni nima qilishganini. Bularni jazolash kerak. Bo'pti. Men tez qaytaman. Toba. Rahbar, qo'ying, hali ham kechmas. Yo'q. Men bularni jazosini beraman. Sen qarab tur, Shahina. Ehtiyot bo'ling. Yaxshimisiz, aya? May, suv iching. Biror narsa kerak emasmi? Shallaq ekan ular, aya. Qanaqasiz, onajon? Yaxshi o'tiribsizmi? Yaxshiman. Keling, oyijon, tepaga o'ting. Ke, o'zing ham o'tir. Hozir sumkani shu yerga qo'ya qolay. Yaxshi o'tiribsizmi? Rahmat. Sog'lig'ingiz ancha yaxshimi, oyijon? Hech narsa bezovta qilmayaptimi? Yaxshiman, bolam. Yaxshiman, o'tir. O'tiring, oyijon, o'tiring. Choy ham issiqini ekan. Qani, iloha amin. Tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Qo'shganing bilan qo'sha qarib, bolalaringning rohatini ko'rgin, bolam. Xush kelibsan, Allohu akbar. Yaxshi o'tiribsizmi, oyijon? Rahmat. Nega yolg'iz kelding? Bolalaringni nimaga olib kelmading, bolam? O'zim bozordan qaytayotgandim. Sizni bir ko'rib ketay dedim, oyijon. Bolalar bilan bafurja bir o'tirgani kelamiz, oyijon. Ering, qaynonang, hammalari yaxshimi, bolam? Yaxshi, hammasi yaxshi, Xudoga shukr, oyi. Muharram ko'rinmayapti? Uydami, oyijon? Iplari tugab qolgan ekan. Shunga bozorga ketgandi singling. Kelin qani? U ham onamdan xabar olaman deb uyga ketgan edi. Ukang ham ishda. Yaxshi bo'pti. Demak, uyda ikkalamiz ekamiz, oyijon. Ha, shunaqa. Nimaga bunaqa deyapsan? Nimasi yaxshi? Hozircha men aytayotgan gapni hech kim bilishni xohlamayman, oyijon. Voy. Shu gap desa yuragim orqaga tortadigan bo'lib qopti. Yana qanaqa gap olib kelding? Yaxshi gap, oyi, yaxshi gap. Sizga yoqadigan gap. Voy. Gapir unda. Ona. Men bilan maktabda birga o'qigan Gulsum degan o'rtog'im bo'lardi-yu, esingizdami? Eslagandek bo'lyapman. Baland bo'yli. Oq sarg'idan kelgan qizmidi? Otangizga balli, oyijon. O'sha o'rtog'im kecha bozorga minishli degan do'konga kelib qolgandi. Ancha gaplashib o'tirdik, oyijon. Yaxshi qipsizlar, bolam. Shu dugonamni bitta ukasi bor. Uylanmagan haligacha, oyi.
İsmi Samad. Yoshi singlim qatori. 27 da. Ha, yonimizda. Do'konda issiq non sotayotgan ekan. Ha. Shu ikkitagini non olib kelsam, biznikida qizing o'tiribdi. Qanday topib kelibdi? Ha, endi 4-sinf suv bolasi-ku, albatta topib keladi. Kop-katta qiz, yo'lni bilsa kerak-di. Xullas, uyga kirib ichkarida uxlab qopti qizing. Men uni uyga kirib qulab qolganini ham xabarim bo'lmabdi. Bu yerda choy ichib o'tirsam. Keyinchi. Birdan ichkaridan chiqib kelsa, qo'rqib ketma. Seni qidirib uyga boribdi. Keyin bu yerga ko'chib kelgansan deb shu yerni topib kelibdi. Keyin bilasanmi nima bo'pti? Nima bo'pti? Yo'lda Solixani kimdir quvlabdi. Kim u? Nimaga quvlaydi? Men qayerdan bilaman? Yur, men senga planshet beraman. Mashinamni ko'rsataman deb aldagan-da bolani. Hali ham qizing aqlli. Bormasdan to'g'ri shu yerga kelibdi. Birorta jinni durdi. Bemalol gaplashishingni qara. Hozir yomon odamlar talonchilar ko'p. Sen nima uchun qizingni xavotir olmaysan? Oyi, xavotir olaman. Nima qilay axir? Borib endi o'sha talonchini qidiraymi? Izlashim kerakmi? Nima qil deysiz, oyi? Men senga borib izla demadim. Bolangga e'tiborli bo'lgin. Men qizimga meni izlab kelsin debmanmi? O'zi men bugun umuman boshqa narsani o'ylayapman, oyi. Nimani o'ylayapsan? Sanobar kecha menga qo'ng'iroq qilib, qizingiz uyda yo'q. Sizni sog'inib uydan chiqib ketdi deganiga ishonmagandim. Xo'sh, xo'sh. Qisqasi shu dugonam ukasini uylantirishga qiz qidirib yurgan ekan. Sen nima deding? Meni ham bitta singlim bor. Gulsum bo'lsa, ukamni singlinga ko'rsataylik deb turib oldi. Ukasi shu paytgacha nimaga uylanmay yurgan ekan? Rossiyaga qatnab ishlagan oyi, keyin o'zini onasi kasal bo'lganda davolatgan. O'ziga alohida hovli qurgan. Shuna qilib yoshini o'tkazgan oyi. O'ylamang, bu ham bir yaxshilikkadir. Bilmasam. Biz Gulsum bilan yoshlarni uchrashtirishga qaror qildik, oyi. Qizim, singlingni bilasan. Bir umr mehnat bilan umri o'tayapti. Qo'li doim ishda. Ko'chada ham yurgan qiz emas u qiz. Ha, oyi. O'ziga mos bir yaxshi yigitga tegib baxtli bo'lib ketsa xursand bo'lardim. Men ham tinch bo'lardim, bola. Milisaga ay topib beradi debman. Bechora Sanobar. O'takasi yorilgandir. Unga qo'ng'iroq qilib, qizi shu yerdaligini aytib qo'ygin. Shoshmay turing, oyi. Avval qizimni ko'ray. Solixani o'zi qani, oyi? Hozirgina choyini ichib, ichkariga kirib ketuvdi. Kecha sizga bizning janjallarimizni qizim Solix aytib berdimi? Hada, undan boshqa kim aytadi? Sen o'zingcha Sanobardan ajrashib, boshqa qizga uylanmoqchi ekansan. Bu haqida keyin gaplashamiz, oyi. Ha. Keyin bo'lsa keyin, mayli. O'zing bilasan. Dadajon. Qizim, Solixa. Dadajon. Yaxshimisan? Dadajon, sizni juda ham sog'inib ketdim. Seni sog'inib ketdim-ku, qizim. Men ham sizni sog'inib ketdim. Juda-juda sog'inib ketdim. O'zimni qizim mana. Asror ham sizni sog'indi. Ha. Meni qidirib shuncha joyga keldingmi, qizim? Samad aynan shunaqa yigit, oyi. Dangasa emas. Uyim joyim deydigan yigitlardan. Bilmadim, qizim. Ikkalasi bir-birini ko'rsin, ona. Mabodo bir-biriga ma'qul tushsa, koshki edi, bolam, koshki edi. Kelining bir gap aytdi. Yuragimga qattiq botdi shu gapi. Meni juda qattiq xafa qildi. Nima dedi u jibilajibon oyi? A, bitta akasi bor-u. Nomi ham nima edi? Esimda ham yo'q. Xotinidan ajrashgan. Ha, safarmi, zafarmi bir balo edisizmi? O'sha akamga Muharramni olib beraylik dedi.
Endi mana Muharram qizimi tengi o'sha bo'ldimi? Voy iflos, voy ahmoq maras. Buni qarang-a. Meni Gulde singlimni hech qayerda ishlamaydigan aroqxo'r akasiga ma'qul ko'rdimi? Shuni ayt. Juda ham yuragim og'ridi mana. Xafa bo'ldim, qizim. Indamadingizmi, oyi? Voy, nega indamayman? Nega indamayman? Gapirdim. Maunga Gulday qizimni siz akangizga bermayman dedim. Bezrayib, hozir qaynisinglimga sovchilar kelmayapti-ku, oyi dedi. Sizni o'ylab gapiryapman bu gapni dedi. Ona to'g'risi juda asabiylashib ketdim hozir shu gaplarni eshitib. Xayriyat, hozir kelin uyda yo'q ekan ona. Bo'lmasa o'zim bilardim hozir nima deyishni. Qizim, shu sabab ham sening bilan o'zing gaplashib ko'r. Shu yigit seni tenging degin, tushuntirgin. O'zim Muharramga hammasini tushuntiraman oyi. Siz o'ylamang oyi. Keliningizni gapini ham esingizdan chiqaring. Bo'pti, o'tir, asabiylashma qizim, o'tir. O'tir. Mani eshit qizim. Sening o'sha dugonangni ukasi bilan bir uchrashib ko'rsin. Agar gaplari bir-biriga to'g'ri kelsa, fe'l atvori bir-biriga ma'qul kelsa, qani edi. Hozir Muharramni o'zi kelib qolsa yaxshi bo'lardi, oyi. Men shu gaplarni Muharramni o'zi bilan gaplashib, keyin uyimga ketardim, oyijon. Uyda ham ishim ko'p, bolalar ham hali zamon kelib qolishadi. Maunda, Muharram seninga telefon qilib ko'raychi. Alo. Assalomu alaykum, ojon. Muharram bolam. Kelyapsanmi? Qayerdasan? Ko'chadaman, ojon. 15 daqiqada yetib boraman. Ha, tushunarli. Bo'ldi. Xo'p, bolam. Opang seni kutib turibdi. Xo'p. Kela qo tezroq. Hozir bolam 15 minutda kelib qolar ekan. Yaxshi, kutib tura qolaman unda, oyi. Choydan ich bolam, ol. E? Chalqadim, chalqimaydi. Botir aka. Hozir xonaga kirdilar-ku. Darsing tugadimi? Tugadi. Doktorga borgandim. Qanaqa doktorga? Sen kasalmasan-ku. Suyunchi bersangiz, sizga bitta gap aytaman. Suyunchi? Suyunchi u pul, ha? Hozir dadamni olib chiqaman. To'xting. Mayli. Suyunchini keyin berarsiz. Yaqinda dada bo'lasiz. Bir zamonlar pahlavon, botir, chavandoz va mohir kamonchi Alpomish degan yigit bo'lgan ekan. U sulu, go'zallikda tengi yo'q. Malika Barchinoyni yaxshi ko'rib qoldi. Malika kim? Shohning qizi. Unda shoh kim? Meni dadammi? Yo'q, u sizning dadangizdan ham boy va qudratliroq. Meni dadamdan botir, qudratli odam yo'q. Yo'q. Yo'q dedim. Xo'p. Yo'q. Yo'q. Bo'ldi. Dadangizdan boy va qudratli odam yo'q, bo'ldi. Shohni sizday o'g'il ham bo'lmagan. Uni essiz menday o'g'li bo'lmabdi-da? Ha. Ha, bo'lmagan. Ha.
Menday o'g'li bo'lganda. Hammasi zo'r bo'lardi-a. Juda ham. Alpomishni Qoratoy degan ota bo'lgan ekan. Ular eng yaqin do'st hisoblanar ekan. Alpomish qayerga borsa ham, oti bilan birga qiratorlarni, yaylovlarni kezar ekan. Ey Allohim. Mening o'g'limga ham baxt ato etgin. Hammasi sening izmingda ko'p, Xudojon. Dada bo'laman. Ha. Men dada bo'lamanmi? Hazillashmayapsanmi? Yo'q. Rostdan-a? Men dada bo'laman. Dada! Sekinroq. Oyi! Dada! Oyi! Avval uyimizga bordim. Qancha taqlatsam ham hech kim ochmadi. O'zimmi qizim? Axir men ishda edim-da qizim. Endi qizing bilmaganda. Xayriyat, aqli ishlab shotgacha kepti. U meni aqlli qizim-da, o'zimni Solihamda bu. O'zimni qizim. Adajon, sizga choy damlab kelaymi? Yoki qahva ichasmi? Choy olib kela qol qizim, maylimi? Xo'p. Ixtiyod bo'lib, qo'lingni kuydirib qo'ymagin. O'zim aqli qizim-da. Onasiga qo'ng'iroq qilib, qizi shu yerdaligini aytib qo'ygan. Yo'q. Nimaga? Sababini keyin aytaman, oyi. Unday qilma bola. Men uni raqamini bilmayman. O'zing qilgin, bilasan-ku. Xotirda o'tirgandir bechira. Oyi, men o'zim nima qilishni yaxshi bilaman. Men hozir ishga boray. Keyin yana kelaman. Bu yoqqa nima qilishni gaplashib olamiz. Adajon, mana sizga choy. Opa qizim, barakalla. Xuddi doimdagidek damladim. Rahmat qizim. Umringdan baraka top. Kel o'zimni oldimga. Seni juda-juda sog'indim, qizim mana. O'zimni aqlligim. O'qishlaring yaxshimi? Ha, yaxshi. Kel, o'tir. Buyingni yoniga o'tirgin. Kel qizim. Ukang yaxshimi? Ha, yaxshi. O'zimni ona qizim. Oyjon, bu qiz qachon kelar ekan? Juda ham kech qolib ketdim. Uyga borishim kerak. Telefon qilib ko'richi. Xo'p. Hozir. Telefon qilishi shart emas. Men keldim. Assalomu alaykum, oyjon. Yaxshimisan? Assalom. Yaxshi keldim. Yaxshimi, opa? Rahmat. O'zing yaxshimisan? Uzr, kuttirib qo'ydim. Ha, mayli, kutamizda biz endi. Ha, ilohi amin. Hammani o'ylagan niyatiga yetkazsin. Bizlarni ham niyatlarimizga yetkazsin. Amin. Amin. Opa, yaxshimisiz? Charchamadingizmi? Rahmat, o'zing yaxshimisan? Jiyanlar, pocham yaxshimilar? Hamma yaxshi, rahmat. O'zing nimalar qilib yuribsan? Shu desiz bozorga borgandim. Haligi ipak iplarim, zarli iplarim hammasi tugab qolsa-dek. Har xildan sotib olib keldim. Yaxshi qipsan. Buyurtmalaring ko'pmi deyman? Ha. Shu birgina bizning ko'chamizda 3ta qizi to'y bo'lar ekan. Shularni sarposiga kerakli narsalarni tikib beryapman. Yuzlab qizlarni sepiga narsa tikib berding. O'zingnikiga qachon tikasan, bolam?
o'zimnikiga allaqachon tayyor. Sizga ko'rsatmasdan allaqachon tikib qo'yganman. Tikib qo'ygan bo'lsang, juda ham yaxshi qipsan. Ko'z tegmasin. Rahmat. Nima qilaman opa? Kayfiyatim uchirib. Odam bo'lsa, bir yil aza tutishadi. Men esa bir necha yildan beri azadorda yuribman. Yetar. Endi to'g'ri fikrlashni boshlabsan. Sizlar opa singil gaplashib o'tiringlar. Men hozir kelaman, namozimni o'qib olay. Xo'p ojon, xo'p ojon. Keling. Choy bormi, opa? Rosa chanqadim. Men sen bilan bir muhim masalani gaplashmoqchiman. Oyi, dada. Oyi, dada. Ha ha. Dada. Dada, oyi. Ha? Yuragimni chiqarib yuboradi-ya. Pul bering, pul bering. Samiraga suyunchi beraman. Bo'ling. Nega suyunchi berasan? Pul bering, bering. Dada, pul bering. Tinchlikmi? Tinchlikmi o'zi? Bering, aytaman keyin. Ayta qo'ysang-chi? Ko'proq bering, men dada bo'laman. Men dada bo'laman, oyi. Dada? Men hech dada bo'lmaganman. Oyi, bering. Bering. O'zim pahlavonim mana. Dada! Tabriklayman. Tabriklayman. Ilohim umri bilan bergan o'sim bolajon. Muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin. Sog'imon baxtingizga bo'lsin. Bu mendan. Agar o'g'il tug'ib bersangiz, bitta yangi mashinani kalti menda. Ura! Zo'r-ku dadasi. Yaxshi ham borsiz. Tabriklayman bolajon. Men dada bo'laman. Ha. Qani? Tabriklayman. Suyuntirdingga meni. Dadasi sizni ham tabriklayman. Dada, men dada bo'laman. Voy, xudoga shukr. Alloh o'zingga shukr. Ke, o'tir. Men hozir kiyimlarimni almashtirib kelay. Endi choy ichish kerak, tez-tez. Dada! Qani ilohim, shu kelayotgan mehmon izli qutli, rizqli nasibali bo'lsin. Allohu akbar. Allohu akbar. Alloh yetkazganingiz. Men hozir kelaman. Samira, qarashib olingmi? Xursandligini qarang. Voy xudoga shukr. Choy ichish kerak bundan keyin. Oling choy iching dadasi. Telefonim qayerda edi? Shu xabarni hammaga aytishim kerak. Telefonim qayerda qoldi? Nima qilyapsan? Dada! Olov bilan o'ynashma. Uyni yoqaman, dada. Menga ber. Qoching, dada. O'g'lim tashla. Qo'lingda edi, menga ber. Qoching dedim, dada. Nima bo'lyapti? Yaqinlashma. Qo'lingni egin. Senga aytayapman, yaqinlashma. Qo'lingni o'zingni bos, ko'zim. Qo'lingni bos. Qo'sh dedim, qo'lingni ber. Ber. Aqlingni olmasam seni ham unga qo'shib yoqaman. Botir. Ana u ketdi. Yaqinlashma. Aqlingni yig. Bo'ldi. Uni yoqaman. Yaqinlashma. Bo'ldi, bo'ldi. Oyi. Botir. Oyi, keling. Botir. Keling oyi, uyni yoqaman, birga tomosha qilamiz. Oyi. O'zingni qo'lga ol. O'g'lim tashla. O'zingni bos, o'g'lim. Qo'lidagini ol. Mana. Mana. O'zingni bos. Qo'lim bilan o'ynashma. Bo'ldi, botir. Qoch. Men yoningda man, birgalashib yoqamiz. Qoch dedim senga. Bo'ldi. O'g'lim. Kemasan ham yoqaman. Botir, ko'zonim. Yosh bo'lma. Ahmoqlik qilma, o'zingni bos, ko'zon. O'zingni bos. Qo'l bilan o'ynashma. Bo'ldi. Bo'ldi, ukajonim. Bo'ldi, billalashib yoqamiz, botir. Bo'ldi, o'zingni bos. Oyi. Botir. Bolam. Voy, xudoyim. Ichkariga olib kir. Joyiga yotqiz. Hammasiga siz aybdorsiz. O'shanda meni xo'rlamaganingizda.
Hozir bolam shu ahvolga tushmasdi. Hammasiga o'zing aybdorsan. Sen ahmoqliging, toshbag'irliging tufayli o'g'lim shu jabrlarni boshdan kechiryapti. Endi bir umr azob chekadi. Bir umr. Mayli opa, nima masala ekan? Hayotiy masala. Gulsum degan dugonam bor, bilasan. O'shani Samat degan ukasi bo'lardi. Samatni taniyman. Adashmasa, biz bilan parallel o'qigan. Shunaqami? Aytgandek, hammamiz bitta maktabda o'qiganmiz-ku. Ha. Xo'p, o'sha Samatga nima bo'pti? Unga kelin izlashyapti, uylanmoqchi ekan. Tushunarli. Demak, men kelinlikka nomzodman. Shundaymi? Shunday farosatli qizsan-da, singlim. Demak, Samat haligacha uylanmagan ekan-da. Yoki uylanib ajrashganmi? Yo'q. Samat ham senga o'xshab oila qurmay yurgan ekan. Gulsum, sen ham turmushga chiqmaganingni eshitib, sen bilan ukasini uchrashtirmoqchi bo'lyapti. Demak, sovchiman deng. Endi sizga o'zingiz sovchi bo'lib keldingizmi? Ha, sovchi bo'lib keldim. Nima qipti? Bir uchrashib ko'r shu yigit bilan. Mabodo bir-biringizni yoqtiradigan bo'lsanglar, yaxshi bo'lardi-da. Bilmasam, opa. Samatni taniyman. Ammo fe'l-atvori qandayligini bilmayman. Shuning uchun bir-ikki uchrashib ko'r. Fe'lini o'rganasan, u seni o'rgansin. Nima qilasan? Uchrashib ko'rasanmi? Xo'p, o'zingiz menga qanday maslahat berasiz? Men o'rnimda bo'lganda nima qilardingiz? Tavakkal qilib uchrashib ko'rardim. Unda men ham tavakkal qilib ko'raman. Yasha singlim. Yasha singlim. O'ychi o'yini o'ylaguncha tavakkalchi ishini bitiradi. To'g'ri qilyapsan. Xo'p, mayli. Opamsiz. Siz aytganingizni qilaman. Buyog'i peshana. Xudo xohlasa pushaymon bo'lmaysan, singlim. Mayli, men ketaman. O'zi senga shu gapni aytish uchun kutib turgandim. Uyga bora qolay. Kech qolyapman. Hozir ovqat pishirardim. Ishlarim bor ozgina. Opa. Sumkamni uzatvar, singlim. Nuqul shunaqa. Boshqa safar. Tez kelib, tez ketasiz, ha? Yur, meni kuzatib qo'y, singlim. Yur. Boshqasiga oling. Boshqasini ko'rsam, yaxshi-ku shu. Axir sizni muxlisingiz edi. Yo, boshqasiga oling. Seni shoshmay turki qo'yamiz. Zo'r o'sha. Ha. Siz mening qahramonimsiz. Yo. Buva, dadam hali ham ishdan kelmadilar-ku. Kelib qoladi. Ish ko'payib ketgandirdi. Men dadamni sog'inib ularni izlab keldim. Ular bo'lsa hali ham ishdalar. Endi dadang ishli odam, ishlarini bitirib keladi-da. Ovqatlanamizmi? Yo, dadam kelsalar-chi? Birga ovqatlanamiz. Bo'pti, qizim, mayli. Buva, issiq choy ichasizmi? Damlab kelaymi? Yo'q, keyin ovqatdan keyin birga ichamiz, xo'p? Ha. Bo'pti. Siz yengi bo'lmas qahramonlarning qahramonisiz. Kvon. Nimaga kayfiyating yo'q? Kimdan xafasan? Oyimni ham sog'indim. Ukamni ham ko'rgim kelyapti. Oldingdek, dadam, oyim, men, ukam birga yashasak edi. Hali ham shunday bo'ladi. Sen buni o'ylamagin, hammasi yaxshi bo'ladi. Yo'q, endi bunday bo'lmasa kerak. Dadam buni xohlamaydilar.